Assalomu alaykum qadrli aziz suhbatdoshim. Juda ham og'ir, og'riqli mavzu. Sizda infarktmi yoki oddiy nevroz, panika ataka? Infarkt bilan panika atakani vahima xurujlarini simptomlari bir-biriga aynan kelishi va xalqni orasida infarkt bo'lgan inson bilan panika ataka bo'lgan insonni shikoyatlari bir xilligini eshitish bilimlari mavjud. Demak, mana infarkt bo'lgan bir inson bunda bosh aylanishi, nafas yetishmasligi, havo yetishmasligi holati, yuragi xuddi urib ketib, to'xtab qolayotganligi, yuragini og'rig'i, hozir hushdan ketib qolaman deyish va hushdan ketish mana shu tanasini, men qo'lim ko'rsataman, mana shu tanani, mana shu tarafida qo'l bilan birgalikda qo'lni mana shu chimchaloq mana shu yetigacha og'riq. Bular emas. Mana shu kichkina barmoq bilan chap tarafda mana shunday og'riq va orqadiga ikkita lopatkaning o'rtasiga beruvchi og'riqning bo'lishi. Yurakda og'riq va yurak qisayotgandek bo'lishi. Ko'ngillanish va oshqozonda og'riq holatlari infarktni belgilaydi. Bu rasmda noto'g'ri ko'rsatilgan infarkt bo'lgan odam yuragiga mana shunday mushuk qo'yadi. Mana shunday qo'yadi. Mana shunday ko'rsatadi yuragini. Qo'l yozildimi? Bilinglar, bu infarkt emas. Mana birinchi belgisi. Ikkinchi belgisi to'xtab qoladi. Panika ataka to'xtamaydi. Panika ataka oynaga borib, oynani ochishga kuchi bor, birovni chaqirishga kuchi bor, telefon qilishga kuchi bor, baqirishga kuchi bor, buning chasi kuchi yo'q. Infarkt bo'lgan insonni telefon qilishga, birovni chaqirishga kuchi yo'q uni. Uni organizmida juda ham seriozni, juda ham hayotiga xavfli voqea bo'lyapti. Zemin sopa. Men qanday bilsam bo'ladi? Meni ham boshim aylanadi. Men ham terlab ketaman. Men ham havo yetmagandek qiynalaman. Men ham yuragim to'xtab qolgandek sezaman o'zimni. O'lib qolaman deb o'ylayman. Bu infarkt emasligini qayerdan bilsam bo'ladi? Degan savolingizga aniq javob. Qo'lingizga mana shunday qarang. Agar sizning tomir sistemangiz yosh bo'lsa, sizning go'dayingiz, vesingiz katta bo'lmasa, uzoq yillar mobaynida kardiologda davolanib kelib, sizga stenokardiya tashxisi, ya'ni tomiringizni ichiga bilashkalar, yog'lar to'planib, tomiringiz eskirib qolinganligi diagnozlari qo'yilmagan bo'lsa, necha marta oxirgi 1 yil ichida bo'lsa ham EKG qilganingizda EKG ma'lumotlari yurakni sog'lom ekanligini belgilayotgan bo'lsa, demak, sizda panika ataka. Panika ataka yoki infarktligini aniqlashni eng asosiy yo'li bu o'sha insonni yoshligi qari bo'lgan taqdirda ham uni yuragida muammolari bo'lmaganligi va ko'p harakat bo'lganda yurak og'rib qolmaganligi. Ya'niki yuragida infarkt bo'lishi ehtimoli bor insonlar ozgina yurganda ham, etajga chiqqandagi ham, boshqada ham yuragi og'riydi. Panika ataka kelib o'lib qolaman deb havo yetmaslik holati bo'lmaydi. Yurak og'riydi. Endi panika atakada
Umuman boshqacha. Umuman biz Panska takan bitta ko'rganda bilamiz. Panska takada ham rang oqarib ketadi. Infarkt ham rang oqarib ketadi. Infarkt ham og'ridi deydi. Panska takada ham og'ridi, yuragim og'riyapti deydi. Bunda ham hushdan ketadigandek bo'ladi. Infarkt ham hushdan ketadi ham. Panska takada ham terliydi. Infarkt ham terliydi. Panska takada terlasa, infarktda sovuq ter bosadi, qotib qoladi. Panska ataka yursa, yugursa, infarkt bitta joyda to'xtaydi. Panska ataka yordam so'rasa, bu yordam so'ra olmaydi. Panska atakada tomirlarida, EKG'larda hech qanaqa o'zgarish bo'lmasa, infarktda o'zgarish bo'ladi. Va mana shu qo'l simptomiga, ya'ni simptom quloqqa deymiz. Vrachlar buni simptom quloqqa deydi, mush simptomi deyiladi. Mush simptomi birinchi o'rinda turadi. Ya'ni siz panska ataka bo'lgan paytingizda qo'lingizni mamday qilmayapsizmi? Demak, bilingki, sizda infarkt yo'q. Infarkt bo'lgan odamni birinchi simptomi u Afrikadagi boshqa inson bo'ladimi? Bolgariyadagi odam bo'ladimi? Hammada qo'l mamday bo'ladi. Qo'lni mamday qilib ko'rsatuvradi. Mana mamday qilib ko'rsatuvradi. Simptom quloqqa deymiz. Mamday qildimi? Yo'q, u yo'q. Mamday qildimi? Panska ataka. Mamday qildimi? Panska ataka. Qo'lni mamday qildimi? Panska ataka. O'sha paytda ko'ngillanib tomoqqa tiqilish triggerlari bo'ladi. Ya'ni panska atakani vujudga kelishi uni asabiyligiga yoki shom bo'lishiga, ya'ni ertalab yaxshi, shomda yomon, yoki mashinaga o'tirishiga, yoki yomon xabar eshitishiga, yoki uyga mehmon kelishiga nimagadir bog'liq holatda bo'ladi. U panska ataka, u qo'rquvdan keyin bo'lyapti. Qo'rquv panska ataka tutdiryapti. A bu yerda esa tomirlar o'zgarishdan bo'ladi. Hurmatli aziz yurtdoshlar, bugun biz infarkt yoki panska atakaligini bilish uchun biz bir o'zimizni anatomiyamizga qaytamiz. Mana yurak. Bu rentgen simkasi. Mana shu yurak, mana. Mana shu yurak. Mamdo bo'lib turibdi mana shu yurak. Yurakning atrofida nimalar bor? Yurakning atrofida mana bitta mana qovurg'alar bor. Mana qovurg'alar. Mana shu qovurg'alarning atrofida nervlar bor. Va qovurg'a aro muskullar bor. Yurak muskullari bor, qovurg'a aro muskullari bor. Mana mana bu yerda diafragma bor. Mana mana bu yerda qizil o'ngach va bronxlar bor. Hamma muskullar panika ataka krizida qonga katta miqdorda kirib kelgan adrenalin, katexolamin hamda nor adrenalinni ta'siri oqibatida bir holatlarda muskullar mahkam g'ijimlanadi, bir holatlarda muskullar shalpayib qoladi. Bir hollarda qattiq muskullar g'ijimlanishi oqibatida o'sha joydagi nervlarda qisilish bo'ladi, muskullarda spazm bo'ladi va og'riq bo'ladi. Bronxni muskullarida spazm bo'ladi va nafas yetmaydi. Bronxizmda qisib qolgan bo'lsa nima bo'ladi? Ichaklarni devoridagi muskullar undoq qisib qolgan bo'lsa nima bo'ladi? Ich buriydi. Qorin og'riydi, ya'ni ich ketib qoladi, ya'ni. Ya'ni sizda siydik qopingizda muskullar bunda g'ijimlanib qolsa nima bo'ladi? Sichga yugurib ketadi. Nafas yetmaydi. Havo yetmaydi. Deydi. Yurak og'riydi. Jag'lar og'riydi. Til muzlaydi. Til orqaga ketayotgandek bo'ladi. Bu hammasi organizmga kirib kelgan adrenalin, noradrenalin va katexolaminlarni ta'siri oqibatida hisoblanadi. Ya'ni o'sha yerdagi nerv sistemasi sizni qiynaydi.
Ya'ni juda ham ko'p holatlarda aytishadiki, menda osteoxondroz bor ekan, shundan bo'lishi mumkinmi? Yo'q, osteoxondrozdan bo'lishi mumkin emas. O'sha joydagi muskullarni mahkam qisilishi oqibatida va bizning miyamizdagi mana shu noradrenalin, adrenalin, katexolaminlar berayotgan qo'rquv protsesslari, o'sha gormonlar ishlab chiqarishi oqibatida xuddi bosh kaskadek, boshga kaska kiyib olgandek deyishadi, bosh xumdek deyishadi va bosh og'rig'i, bosh aylanishi ham bo'ladi. Endi o'ylab ko'ringlar, mahkamamdek qisilgan miyada albatta bosh aylanadi. Bosh aylanishini boshqa simptomlardan, boshqa bosh aylanishlardan farqi, bu ko'z yumsa ham bosh aylanadi, xuddi yiqilib tushayotgandek his qiladi o'zini, sistemali, ya'ni tomirlar o'zgarishidagi yoki miyadagi o'zgarishlar bo'lgandagi bosh aylanishlar bunaqa bo'lmaydi. Bugun biz infarkt mavzusida edik. Infarkt mavzusidagi bizni mana bugun ko'rib chiqadigan ishimiz o'sha joydagi anatomiyani biz ko'rib chiqdik. Yurak bu maqola bizning doktorzebinson.uz saytimizdan ham inshaalloh topib olasiz. Yurak xuruji emas, balkim mushaklarning spazmi. Ko'krak qafasidagi og'riqning sababi mana shu boya aytgan anatomiya degan kelib chiqib, umurtqa pog'onasida o'sha umurtqani pog'onasidagi umurtqa chalarni orasidagi muskulchalar bor, u yerda ham sistemalar bor. Ana o'shalarning spazmi oqibatida bo'ladi. Infarktda mana yurakni boshqacha bergan ekan. Infarktda yurakning ichidagi bir tangaday joymi? Bir undan kattaroq joymi? Va tirnoqday joymi? O'sha joydagi tomir mahkam qisilib qoladi yoki yorilib ketadi. Shuni hisobiga bo'ladi o'zgarishlar. Panska atakada esingizda tursin. Hamma joyi soppa-soq. Siz faqat qo'rquv oqibatida menda infarkt bor deb o'ylayapsiz. Sizda infarkt ham, insult ham yo'q. Uni bilib olish uchun osongina bilib olish mumkin. Agar siz soppa-sog'lom mehnat qilib yurgan shu paytgacha hech qayer og'rimagan inson bo'lsangiz, sizda panika atak. Chunki bu o'lib qolaman degan qo'rquvlar bilan, psixologik jarayonlar bilan, betoqatlik bilan, nafas yetmayapti, nafasim yetmay qolsa-chi degan fikrlar miya, ya'ni o'sha tarafga ishlab turadi. O'sha bilan birga keladi. Infarkt esa jim keladi. U jim kelganda atrofdagilar sezmay qolishi mumkin. O'zi birovlarga aytmay oyoqda o'tkazib yuborishi mumkin. Panika ataka jim kelmaydi, u dar bilan keladi, u baqirib keladi, skori chaqir deb keladi, u xotiniga telefon qiladi, eriga telefon qiladi, bolalariga baqiradi, qo'shnisiga yugurib chiqib ketadi, o'lib qolaman deb o'ylaydi. Sizda infarkt yo'q, sizda vahima xuruji va hech qachon vahima xurujidan odam o'lib qolmaydi. Tinchlanib oldinglarmi? Taskin bera oldimmi? Taskinga qarab o'tirmay, tuzaling. 95lik 166 26 62 raqamiga murojaat qilasiz. Bizning kanalimizga obuna bo'lasiz. Sizning sog'ligingiz, psixologik sog'ligingizga hissa qo'shadigan chiroyli bir kanalni yurgizyapmiz va sizning bizga yordamingiz mana shu kanalga layk bosib, boshqa tinglovchilarga ham ulashishdan iborat. Siz sog'lomligingizni o'zingiz uchun bir marta tushunib olganingizdan xursandman. doktorzebinson.uz Telegram, Instagram, YouTube hamda 95 166 26 62 raqamiga telefon qiling. Sizda infarkt yo'q.